Hay odamlar, Allohning va'dasi haqdir. Alloh bu dunyoda qilgan narsangni hisob kitob qilib yozib boraman dedimi, va'dasi haq, yozib qo'yadi. Alloh ajaling yetgan kuni joningni olaman dedimi, va'dasi haq, oladi. Alloh qiyomat qoyim bo'lganda qayta tiriltiraman dedimi, va'dasi haq, qayta tiriltiradi. Alloh qiyomatda hisob kitob qilaman seni hammangni, zarra misqolisini ham chetda qo'ymayman dedimi, Alloh taolo qiyomatda hisob kitob qiladi, zarra misqoli og'irlikdagi narsani ham chetda qo'ymaydi. Alloh har bir narsani jazosi yoki mukofotini beraman deb va'da qildimi, ana Alloh zarra misqolidagi yaxshilikni ham mukofotini beradi, ana shunchalik yomonlikni ham jazosini beradi. Alloh iymon bilan, ibodat bilan, amali solih bilan o'tganlarni jannatimga kiritaman dedimi, kiritadi. Alloh kufr bilan, isyon bilan, nifoq bilan, fisq fasod bilan, yomonlik bilan o'tganlarni do'zaximga kiritaman deganmi, kiritadi. Bas shundoq ekan, sizlarni bu dunyo hayoti g'ururga ketkazib qo'ymasin. Bu dunyoni zebi ziynatidan aldanib qolmanglar. Bu dunyoni hoy havasiga uchib ketmanglar. Bas shundoq ekan, sizlarni G'arur ismli shayton, ko'p g'ururga ketguvchi badbaxt aldab qo'ymasin. Shaytonning yo'liga tushib qolmanglar. Uni gapiga aldanib Allohdan uzoqlashib qolmanglar.